Xivada eng baland binoga chiqdik. 118 mi, 128 zinasi bor ekan. Zinasi ham juda ham baland ekan. Mana mana shu yerdan chiqib tepaga chiqdik. Mana turadigan joyi. Ichanqal'a полный ko'rinar ekan lekin. Mashalloh, juda ham zo'r ekan. Sal oyoq og'riganini hisobga olmaganda nima qilaylik? Bunaqasiga yo'l bir. Ikkinchidan, mana bunaqasiga ketgan liniya Ichanqal'ani devori. Va mana bu yerdan ikkinchi darvozasi, bu yoqda bir, ikki, to'rtta darvozasi bor ekan Ichanqal'ani. Endi mana bu yerdan ko'rishinglar mumkin. Judayam zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Chiqqanim oyog'im og'ridi, lekin oyog'im og'rishga rozi bo'ldim. Juda ham chiroyli ekan. Sizlarga ham tavsiya qilamiz chiqishni tepaga.